Barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad va vazifalarning 2030-yilgacha bo'lgan davrda amalga oshirilishini nazorat qilish bo'yicha parlament komissiyasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda yo'l harakati xavfsizligini oshirish asosida barchaga xavfsiz, arzon, qulay va ekologik barqaror transport vositalaridan foydalanish imkoniyatini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar holati ko'rib chiqildi. Barqaror rivojlanish maqsadlari doirasidagi, xususan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha olib borayotgan ishlarning holati. Mazkur masala haqida gap ketganda, ko'rilgan qator choralarni e'tirof etmay bo'lmaydi deyildi muhokamalarda. Jumladan, atrof-muhit ifloslanishini kamaytirish maqsadida mamlakatimizda elektromobillarni olib kirganlik uchun aksiz solig'i bekor qilindi hamda bojxona bojining nol stavkasi o'rnatildi. So'nggi 4 yilda jami 1594 ta elektromobil import qilindi. Ularning 1411 tasi, ya'ni qariyb 90% 2021-yilning o'zida olib kirilgan. Yo'l harakatini nazorat qilish maqsadida respublika bo'yicha avtomobil yo'llariga jami 1584 ta kamera, jumladan 1154 ta kuzatuv hamda 434 ta yo'l harakati qoidalari buzilganini aniqlash kameralari o'rnatilgan. Majlisda olib borilayotgan ishlar bilan bir qatorda sohada kuzatilayotgan tizimli muammolar ham muhokama qilindi. Aytilganidek, davlatimiz rahbari raisligida shu yil 11 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida bugungi kunda respublikada transport vositalaridan foydalanish xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzish holatlari yuqoriligi, yo'l infratuzilmasidagi jiddiy muammolar, yo'l transport hodisalarini keltirib chiqarayotganligi aytib o'tildi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini tubdan o'zgartirishga qaratilgan qator muhim vazifalar belgilab berildi. Parlament komissiyasi a'zolari ana shular haqida to'xtalib, tizimda ro'y berayotgan kamchiliklarni ham o'rtaga tashladilar. Hududlarni jamoat transporti vositalari, avtobuslar bilan ta'minlash darajasi juda sust tashkil etilmoqda. Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 16 martdagi 157 sonli qarorida Toshkent shahar hokimligi va Toshshahar Trans xizmat aksionerlik jamiyatiga 2020 yil 1 dekabrga qadar shahar avtobuslari salonlarida bekatlarini avtomatik ravishda e'lon qilib borish tizimini joriy qilish hamda yirik avtobus bekatlarida yo'nalishlar harakati jadvali va avtobusning yetib kelish vaqti ko'rsatib turuvchi elektron axborot tablolar bilan jihozlash vazifasi belgilangan bo'lsa-da, ushbu topshiriqlar amalda bajarilmadi. Hududning transport iqtisodiy, ijtimoiy va ekologik sharoitlarini sezilarli darajada yaxshilanishiga olib keluvchi aholining velosipeddan kundalik transport vositasi sifatida keng foydalanishini targ'ib qilish ishlariga e'tibor qaratilmayapti. Transport vositalari va yo'l infratuzilmasi nogironligi bo'lgan shaxslar uchun moslashtirilmay qolmoqda. Aytilganidek, 2021 yilda 10 mingdan oshiq yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Bunday hodisalar oqibatida jarohat olganlar soni 2020 yilga nisbatan 40%ga, shuningdek vafot etganlar soni 24%ga oshgan. Yig'ilish davomida Transport vazirligi hamda Ichki ishlar vazirligi mutasaddilarining hisobotlari eshitildi. Mutasaddi vazirlik va idoralar rahbarlari tomonidan sohadagi mavjud muammolar yuzasidan tushuntirishlar berildi. Bugungi kunda 1275 ta avtomobillarga gaz to'ldirish, ya'ni metan kompressor shoxobchalari, 1078 ta avtomobillarga gaz quyish shoxobchalari, 150 ta avtotransport vositalari gaz balon jihozlarini o'rnatish, ularga texnik xizmat ko'rsatish va sinovdan o'tkazish bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar va 3 ta gaz balon ishlab chiqaruvchi zavodlar mavjud. Isqilgan va suyultirgan gaz yoqilg'isidan ishlash uchun qayta jihozlangan transport vositalarini nazorat qilish maqsadida ichki ishlar organlari tomonidan doimiy ravishda maxsus reydlar o'tkazish amaliyoti joriy etilgan. 2021 yilda bugungi kunga qadar o'tkazilgan jami 1540 ta maxsus reydlar davomida 2182 ta avtomobilga o'rnatilgan gaz balonlari o'z vaqtida sinovdan o'tkazilmaganligi, 2236 ta avtomobilga gaz uskunalari o'z boshimchalik bilan o'rnatilganligi aniqlanib, aybdorlarga tegishli ma'muriy choralar ko'rildi. Muhokamalar davomida hududlarda jamoat transportini rivojlantirish konsepsiyasi, nogironligi bo'lgan shaxslar hamda aholining kam harakatli guruhining ijtimoiy obyektlar, transport va muhandislik infratuzilmalaridan erkin foydalanish kafolatlarini ta'minlovchi normativ huquqiy hujjatlar loyihalarini ishlab chiqish yuzasidan topshiriqlar berildi. Aytib o'tilgan fikr-mulohazalar hamda takliflar asosida parlament komissiyasining tegishli qarori qabul qilindi.